Navbatdagi lavhamiz mamlakatimizda davom etayotgan mahalla raisi oqsoqoli saylovi haqida. Muxbirimiz Uchko'prik tumani Katta Qashqar mahalla fuqarolar yig'inida bo'lib o'tgan saylov jarayonini kuzatib qaytdi. Katta Qashqar mahalla fuqarolar yig'indagi saylov davlatimiz madhiyasining ijrosi bilan boshlandi. Ishchi guruhi a'zolari fuqarolar yig'inlarining yangi O'zbekistonni barpo etishdagi o'rni, mahalla raisi saylovining ahamiyati haqida atroflicha fikr yuritdi. Raislikka nomzodlarning saylovoldi dasturlari tinglangach, fuqarolar o'zlari tanlagan nomzodga ovoz berdilar. Tumanda 53 ta mahalla fuqarolar yig'ini raislari bo'lib, ularga nomzodlar samarali faoliyat ko'rsatadigan nomzodlar tariqasida tanlab olingan. Shu kunga qadar 53 fuqarolar yig'inimizda, mahalla fuqarolar yig'inimizda 70%ga yaqin fuqarolar yig'inimizda saylovlar uyushqoqlik bilan o'tdi. Hech qanday noroziliklarga sabab bo'ladigan xatti-harakatlar bo'lmadi. Fuqarolarimiz saylovga kelib ishtirok etishdan, vakil sifatida ishtirok etishidan xursand, yuqori kayfiyatda o'tyapti. Ta'kidlash kerak, ushbu mahallada keyingi yillarda katta hajmdagi bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Mahalla fuqarolar yig'inining zamonaviy binosi, tibbiyot maskani, aholiga xizmat ko'rsatish shoxobchalari qad ko'tardi. Yangi ish o'rinlari yaratishga e'tibor kuchaytirildi. Albatta, bu ijobiy jarayonlarda mahalla faollarining o'rni katta bo'ldi. Shaffof ravishda yashirin ovoz berish orqali o'tgan saylovda bir necha yillardan buyon mahalla fuqarolar yig'iniga raislik qilib kelayotgan Ibrohimjon Xolmatovga saylovchilar yana ishonch bildirishdi. Ta'kidlash kerakki, saylov jarayonida Uchko'prik tumanidagi mavjud 53 ta mahalla fuqarolar yig'inlariga rais saylanadi.